Bugungi retseptimiz tvorojniy pirojniy bo'ladi. Kerak bo'ladigan masalliqlarimiz: tuxumni sarig'idan ajratib olamiz. Sarig'i tushib ketishi kerak emas oqiga. Tuxum sarig'idan ajratib olib, 200 gramm shakar solib mikser qilib olamiz oqarguncha. Keyin margarin bilan unni kroshka qilib olamiz. Mayin xamir bo'lishi kerak. Rasir litr solamiz. Ikkita kichkina qoshiqda sovuramiz. Rasir litrlab. Keyin tuxum sarig'ini yarimiga tvorogga, yarimini xamirga solamiz. Yaxshilab aralashtirib, keyin xamirni yaxshilab plastilinga o'xshaydi, bundoq ko'rganingizda. Ozgina 15 minut xolodilnikga tindirgani qo'yib qo'yasizlar. Olib keyin srazi yoyib, qo'lingizda yoyasizlar. Chunki yopishqoq xamir bo'ladi-da. Qo'lingizda yoyib, keyin tvorogga solib, xohishingizga ko'ra limon qirg'ichdan o'tkazib sovursanglar bo'ladi. Limonni usti anaqasini solasizlar. Postini. Ichi bilan solsanglar anaqa bo'lib qoladi. Ho'l bo'lib qoladi-da. Tvorogga bo'lmaydi. O'ttiz minutga qo'yasizlar. O'rta olovga qo'yasizlar. Keyin tuxum oqini yaxshirab mikser qilasizlar. 200 gramm shakarga. Qotguncha mikser qilasizlar. O'zi bilinadi, bir 15 minut mikser qilsanglar o'zi qotib chiqadi. Tuxum sarig'i tushib qolishi kerak emas. Qattiq bo'lgandan keyin nasatkaga sovolasizlar. Xamir tegi qizarsa bo'ldi, shunda olib ustidan bezakni yoyib yuborasizlar. Shunaqa qilib nasatkada chiqazaverasizlar. Chiroyli chiqadi shunaqa qilsanglar. 10-15 minutga tepa-pastini qizartirib pishirib olasizlar. Bo'ldi, mana chiroylikkina pirojniyimiz tayyor. Yoqimli ishtaha.